4000 ya, 4000 pulu borlarga varianti qilib beramiz. Qancha deyapsiz aka? 2000 dollar. 2000. 2000 ni ozgina tushib beramizmi? Ulardan ko'proq chiqaring degan binochilarning uchun mana jentralardan ko'rsatamiz. Bir yarim ming, 2000 desa ham bank qilib beraveramiz, ha? Xo'p. Andijon mashina bozoridan kraskas toza Nexi 2lardan ko'rsatamiz. Pulga qarab kelishamiz, ha? Ular 2000 pul borlarga ham qilib beraveramizmi? 2000 pul borlarga mana qilib berishar ekan variantga. 3000, 3.5 ming pul borlarga ham bank qilib beraveramiz, ha? Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana bugun biz sizlar so'ragan avtomobillarni chiqarish uchun Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Albatta, sizlar so'ragan avtomobillarni egalaridan so'rab, ruxsat berganlarini imkon qadar chiqarishga harakat qilyapmiz. Videoyimizda uchrayotgan xato va kamchiliklar uchun sizlardan oldindan uzr so'raymiz. Siz so'ragan avtomobillar albatta bor. Video yoqsa albatta like bosishni unutmang. Vodiy media kanalda qoling. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik do'stlar. Gentra so'raganlar uchun Andijon mashina bozoridan Gentralarni ko'rsatamiz. Qadrdonlar, mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentramiz. Mana motorimiz holatlari, gazlar bor, gidravlika, lyuks konditsioner. Mana motorimiz holatlari. Hop. Kraskasi 3ta joyda petnosi bor ekan. 3ta joyda petnosi bor. Mana salonimiz holatlari. Hop. Mana. Nechinchi pozitsiya bu aka? Birinchi pozitsiya. Hop. Probegimiz 160 ming probegi bo'pti. Mana. Birinchi pozitsiya Gentramiz. Mana temir metan. Sapaskalarni ko'rsatib qo'yamiz. Sapaskalari bor mana. Turibdi joyida. Sapaskalari bor. Bu men nechi pul deyapsiz aka? 8000. Tushib beramiz 8000dan, ha? Xo'p, ozgina o'tib beramiz. Bu firma nomer ekan. Nomiga chiqarib o'tkazib beramiz. Xo'p. Variant parterlari qanaqa? Qancha puli borga qilib beramiz oldindan? 5-4000, 4000 ya, 4000 puli borlarga variant qilib beramiz. Xo'p. Narxini qancha dedik? 8000 ga tushib beramiz. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik 435 68 88 Qadrdonlar, biz Gentralar ko'rsatishda davom etamiz. Mana navbatdagi Gentramiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasini bitta joyda petnosi bor, qolgan joyini toza dedik-a. Xo'p. Bitta joyda petnosi bor. Mana gazlarimiz bor. Lyuks konditsioner. Gidravlika. Mana. Xo'p. Nechinchi pozitsiya bu aka? 2-chi pozitsiya. Xo'p. Mana salon soliqlar. Xo'p, probegimiz. Qancha yurdi aka? 100. Probegimiz mana 138 000 yuribdi mana, qadrdonlar. 138 000 yuribdi. Pultlari bor, ha? Bor, mejigar pultlari bor. Mana temir metan.
Kursatı koyalımız zapaskelerini. Ana zapaskemiz yakışık olaydı durup. Balon kulüç, demkırat bor. Bugün ne için bu vahayeti yapmış? 8800 kem bor. 8 yemde yol kıveremiz mi ki? Başına dek kançilik? Dedeleyin namıydılardı, hop. 8 yemde yol kıveremiz, hop. Generalim bol uğradım. Generalim bol uğradım, hop. Variantlar kanaka? Bak bu. Fakat nakit ya. Telefon numarı kaldıramız. 97'lik. 324 72 78. Salamat bo'l. Jentralardan ko'proq chiqaring degan bunachilarning uchun mana jentralardan ko'rsatamiz. 2016-yilda ishlab chiqarilgan mana jentramiz. Motorimiz holatlari. 4-inch paketlining gazlari bor. Mana. Hop, konditsioner, lyuks konditsioner. Hop, mana gidravlika. Mana. Motorimiz yaxshi holatda mana, hop. Kraskasini qanaqa dedik? İkita krilo'da var, orqa krilo'da var. Ha, ikkita krilo'da, keyin orqa krilo, uchta joyda pitnosi bor. Hop. Mana balonimiz holatlari yaxshi holatda. Paylsamiz, birinchi paylsa. Pultlari bormi? Yo'q. Pultlari bormi? Salonumuz holatlar. Alıştı mı? Buraya beni özlerden sorayımız geldi özlerdi ki. Daha kaçça yürüdü bu? 125.000 buraya beni buldu. 125.000 buraya beni buldu bana. Hop, gazlari bor. Hop. Mana temir metan. Mana zapaskalari yaxshi holatda. Balon kulüç, damkrab bor. Akam, mashinamiz dehqonchilik, ha? O'zlaring nomingda. Neç pul sorayapız aka? Neç pul sorayapız? 8300 şu beramız. Naq, joyda sanaydigan xaridorga 8 ni yo'l qilib beramizmi? 8 dan shu beramiz. Hop, generali bo'laradim. General bo'laradi. Variantlari qanaqa? Bank qilib beramiz. Qancha puli borlarga bank qilib beramiz? 3000, 3500 pulu borlarga ham bankga beraveramiz, ha? Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 99lik 109 2567. Jentralardan chiqaring degan obunachilarimiz uchun Andijon mashina bozoridan jentralardan ko'rsatamiz, mana. 2015-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi toza jentramiz ko'rsatamiz. Hop, mana motorimiz gidravlika. Mashinamiz benzinda ekan, ha? Hop. Konditsionerimiz yo'q. Hop, mashinamiz benzinda. Mana akkumulyatorlar. Atlanta akkumulyator. Hop, kraskasi toza. Mana balonlarimiz holati yaxshi holatda, mana. Mana. Salonimiz holatlarini ko'rsatamiz. Mana audio sistema. Probegini ko'rsatib qo'yamiz. 79000 probeg bo'pti. Benzinda yurgan avtomobil emas. Xo'p. Müştok kızmı yürüttü.
Ana zapaskalar tushmagan. Yaxshi, yangi holatda turibdi. Yangi ekan. Mashinamiz yaxshi saqlangan ekanda, benzin yurgan. Hop, necha ming narx aytyapmiz bunga? 8800. Kami bor. 8.5 dan yo'l qilib beramizmi? Naqa olaman degan odamga tushib beramiz 8.5 dan, ha? Xo'p. Generalni bo'laradim. Generalni bo'laradi. Variantlari qanaqa? Faqat naqdga sotamiz. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 90. 90lik 770 32. Salomat bo'l. Kobalt so'raganlarga mana Kobaltlar ko'rsatishda davom etamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiya Asia Kobaltimiz mana. Qadirdonlar, hozir motorlarni ko'rsatamiz. Hop. Mana gazlarimiz bor. Lyuks konditsioner, gidravlika bor. Mana. Motorimiz solidlar. 2-pozitsiya Asia dedik. Hop. Kraskasini. Hop. Mana shu yerda ozgina bor dedik-a. Shu yerda keyin karnizda bor. Ha, bo'l, karnizda bor. Mana balonlarimiz holati yaxshi holatda. Xo'p. Mana salonimiz holatlari. Hop, probegimiz 59 ming probeg bo'pti. Mana. İkinci perdesi Kobaltımız. Ana temir metanımız. Top. Zapaska tushmagan mana, yaxshi holatda turibdi. 2019. Hop. Mana holati. Aka nech pul deyapsiz? 9.5 kami bor. 9.5 kami bor. Kami bor. Tushib beramiz. Hop, naqd joyida sanaydiganlarga 9 dan yo'l qilib beramizmi? 9000 atrofida gaplashaveramiz, ha? 9000 atrofida. Xo'p. Firma nomer ekan, nomiga o'tkazib beramizmi chiqarib firmadan? Xolisi tayyor ham yo'q. Hamma yo'q, tayyor chiqarib beramiz. Variantlari qanaqa ekan? Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomer qoldiramiz. 90lik 217 0088. Salomat bo'ling. Kobalt ishqibozlari uchun mana Kobaltlardan ko'rsatamiz Andijon mashina bozoridan. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomobilimiz. Kraskasi toza. Hop. Mana motorimiz holatlari. Gazlarimiz 4-pakalini, ha? 4-pakalini gazlari bor. Hop, lyuks konditsioner. Gidravlika bor. Mana motorimiz holatlari. Ham gaz ham benzinda yuradi mashinamiz. 2020 dedik yilini. Kraskasi toza. Mana balonimiz holatlari. Yaxshi holatda. Mana mashinamiz avtomat korobka. Kobaltimiz. Mana avtomat korobka. Qadirdonlar. Mana salonimiz holatlari. Probegimiz, hozir so'raymiz. Mana probegimiz 80 ming probeg bo'pti. Benzinda yurgan avtomobilimiz. 80 ming yurgan. Mana. Temir metan. Mana zapaskalari bor, joyida turibdi. Zapaskalari bor. Xo'p. Buni necha pul so'rayapmiz? 10 ming. 10 ming.
kişi veremez 10 milyar. Generalini bol uğradım. Generalini bol uğradım. Hop. Variantları kanaka. Fakat nakit. Fakat nakit. Barteriyem yok. Fakat nakit giyken. Hop 10 milyar kişi veremez. Telefon numar kaldıramız. 90 lik. 770. 32. 32. Salamat olun. Qadirdonlar, biz Nexi 3 lardan ko'rsatamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi toza Nexi 3 imiz mana. Mana holatini hozir ko'rsatamiz. Hop, Pulsar 2. Pulsarning 2-chi Pulsar dedik. Hop. Balonlari yangi holatda, kraskasi toza. Mana motorlarni ko'rsatamiz. Hop. Gazlari bor. Lux konditsioner. Gidravlika Atlanta akkumulyator. Mana motorimiz holatlar. Hop, salon holatini ko'rsatamiz. Mana salonimiz holatlar. Mashinamiz 2-chi pozitsiya. Hop. 61 000 probegi bo'pti mana. Hoş bir mi probek? Bana temir metan. Nefes kesti düşmeyen bana. Yaş halatı türüptü. Yeni 18 dedik. 61 000 probeg bo'pti. Narx qancha endi aka? Necha pul so'rayapsiz? 8-chi o'tib beraman. 8 000? 8-chi o'tib beraman. Ozgina tushib beramiz, ha? Xo'p, generalni bo'laveradim. Generalni bo'la, xolagan dokumenti bo'laveradi. Variant barterlari qanaqa? Bo'laveradi, ha? Xo'p, variantga qancha puli borgan? Qancha muddatga qilib beramiz? 4000, 5000 puli borlarga mana 3 oyga variantga Nexi 3. Qadirdonlar, hop. Telefon nomer qoldiramiz. 94 94lik 435 68 88. Salomat bo'ling. Qadirdonlar, biz Nexi 3 lar ko'rsatishda davom etamiz. Mana 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 3 avtomobilimiz mana. Mana yozlarimiz bor. Lux konditsioner, gidravlika. Mana motorimiz holatlari. Hop. Kraskasining bitta joyda rixtovkasi bor dedik. Qolgan joylari yaxshi. Hop. Shu yerda rixtovkasi bor. Mana bugun joylar toza. Hop. Salatlar mana. Probegini ko'rsatib qo'yamiz. 55 000 probeg bo'pti mana. Hop. Mashinamiz 2-chi pozitsiya. Bizniki mi? 18. Mana temir metan. 18. Lapaskalari bor aka. Ozgina ochish qiyin bo'lib qoldi. Mana lapaskalari bor, balon kulich damkratlari bor. Mana zo'radan ko'rsatamiz obunachilarimizga mana. Hop, necha pul deyapmiz aka? 7.5 deyapmiz. 7.5? Tushib beramiz. Ozgina tushib beramiz. Ozgina tushib beramiz, yo'lini qilib beramiz. Hop. Variant barterlari qanaqa?
Variant kaç? 2.5 kosa 5.000 pulu borlar bir oranca. Ha 5.000 pulu borlar gel bir oranca. Variant kaç? Hop. Generalini bol oranca. Generalini bol oranca. Generalini bol oranca. Namı gelme tuzu bol oranca. Hop. Telefon numarı kaldıramız. 88'lik 989 10 Salamat olun. Next 2 ishqibozlar uchun mana Next 2lardan ko'rsatamiz. Nechinchi yil dedik aka? 2016-yilda ishlab chiqarilgan mana Next 2. Hop. 1.6 motor. Hop, gazlari bor. Lyuks konditsioner, gidravlika bor. Mana Atlanta akkumulyator. Hop. Balonlari yaxshi holatda ekan. Aka, kraskasi qanaqa? Nari tomonda shunday petnosi bor, anaqa qolgan yeri toza. Ha, bitta joyda petnosi bor. Qolgan joyi toza. Hop. Mana ichkarilar, salon holatlari. Mana. Hop, probegimiz. 185.000 probeg bo'pti mana. 185.000 yurgan. Qadrdonlar. Hop. Ana temir metan. Hop. Zapaska, balon kluch, damkrat bor hammasi. Kraskasini bitta joyda petnosi bor dedik, qolgan joyi toza. Hop, qayerda bor? U Molgon tayda bor mana. Ha, mana shu yerda bor. Xolos, qolgan yer toza. Nech pul deyapmiz bunga? 6.5 deyapmiz. 6.5 tushib beramiz. Na xaridorga 6 dan tushib beramizmi? Yo'q, ozgina yo'l qilib. Oltin tepasi. Oltin tepasida bitadi-da. Xo'p. Generalni bo'laveradi. Liboydakim kim bo'laveradi. Xo'p. Buni variantlari qanaqa? Chiqaveradi 3.000-4.000 puli bor ekan. Ha, 3.000-4.000 puli borlarga mana variant qilib berishar ekan. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik. 385. 385. 40-40. 40-40. Hurmatli obunachilar, biz Next 2lardan ko'rsatamiz. Andijon mashina bozoridan 2010-yilda ishlab chiqarilgan Next 2 avtomobilimiz. Kraskasi 40% dedik, 40% kraska bo'lgan. Xo'p, mana motorimiz holatlari. 1.6 motor. Gazlarimiz gidravlika, lyuks bez konditsioner. Mana motorimiz holatlari. Hop. Kraskasini 40% dedik. Mana balonlarimiz holati yaxshi holatda. Mana ichkarilar. Barlar. Hop, mejigar pultlari bor. Hop. Qancha yurdi aka? 470.000. 470.000 probeg bo'ldi. Hop. 470.000 yuribdi. Bir qo'l. Bir qo'l mashina ekan. Temir metan. Zapaskalari bor, joyida turibdi. Mashinamiz suyaklari yaxshi. Mana. Hop. Pulini yengilroq dedik. Nech pul so'rayapmiz? 4300. Kami bor. Ozmi? 4300 dan ozgina o'tib beramiz. 4000 atrofida bo'ladimi yo undan ham tushib beramizmi? Yo'q. 4000 atrofida. Xo'p. Generalni bo'laveradim. Generalni bo'laveradi. Variant barterlari qanaqa? Noroq. Hop, qancha puli borga, qancha muddatga variant qilib beramiz? 2000 puli borga 6 oyga variantga bo'laveradi. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 90. 90lik
547, 72, 73. Salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan Kraskas toza Nexiklardan ko'rsatamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexik avtomobilimiz. Mana oq rangda. Hop, 1.6 motor. Gazlarimiz bor. Lüks konditsioner. Mana gidravlika. Mana motorimiz holatlari. Kraskasi toza. Hop, mana balonlarimiz yaxshi holatda ekan. Mana chiqarlar. Sistema. Ochinglar. Zamonda ochilasin mana. Mana probegini oz ko'rsatamiz. 45000 probeg bo'pti mana. Hech qancha yurmabdi-da. 45000 probeg. Temir metan. Hop. Zapaska, balon kuluch, damkrat bor. Nech pul narxi aytyapmiz aka? 7,5 ming. Tushiramiz. 7 dan ham ozgina yo'l qilib beramizmi naq olaman degan odamga? Kelishamiz, ha, telefon qilsa. Hop, generalim bo'laveradim. A nomi o'tkazib oladi olgan odam. Variantlari qanaqa? 15 kun bir oy bo'lsa bo'ladi. 15 kun bir oyga yetmay qolsa variant qilib beraveramiz. Yo'q. Faqat naqdga sotamizmi? Xo'p. Telefon nomerini qoldiramiz. 541 78 62. 90 lik kodi bilan. Salomat bo'ling. Mana Andijon mashina bozoridan Nexiklardan ko'rsatamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexik avtomobilimiz holatini mana hozir ko'rsatamiz. Hop, mana 1.6 motor. Gidravlika. Mashinamiz benzindami? Benzinda. Mashinamiz benzinda yurgan mana. Mana akkumulyatorlari yangi. Lüks bez konditsioner ekan, ha? Prostoy. Prostoy. Xo'p. Prostoy gidravlika, xo'p. Hop, kraskasini katta bor dedik. 2 kiloda, bir qarichdan 2 oshiqroq. Ha, bir qarich. 2 kiloda bir qarichcha bor. Qolgan joyi yaxshi. Qolgan joyi toza, xo'p. Yilini 2015 dedik. Ana salonimiz, holatlari. Mana. Mana audio sistemalar. Sinalar holat. Barlar bor mana. Hop, probegimiz ko'rsatib qo'yamiz. 115 ming probeg bo'pti. 115 ming probeg. Mana. Mashinamiz benzinda, qadrdonlar. Ana zapaskalar. Damkrat, balon kuluch, hammasi bor. Mana suyaklari ham yaxshi holatda. Mana. Hop, nech pul so'rayapmiz? 6,5 kami bor. Naq xaridorga joyida sanaydiganga 6 dan yo'l qilib beramizmi? 6000 atrofida gaplashaveramiz, telefon qilishsa. Xo'p, generalni bo'laveradim. Generalni bo'laveradi, xo'p. Variant, barterlari qanaqa? Faqat naqdga. Xo'p, pullar ekan, faqat naqdga ekan. Telefon nomer qoldiramiz. 99. 99lik. 434. 02. 02. 07. 07. Salomat. Andijon mashina bozoridan mokri asfalt Nexiklardan ko'rsatamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan mana mokri asfalt Nexikimiz. Hop,
13 kilometre. 1.6 motor. Gazlarımız var. Hop, mana. Lüks konditsioner, gidravlika var. Mana. Yo, mendan 1 yosh bo'lgan. Onamda kraskasi toza. Mana. Balonlarimiz holati. Hop. 30 000. Az ko'rsatamiz mana. Balonlarimiz holati. Mana bugun ko'rsatib qo'yamiz. Kalit. Mana qadrdorlar 102 000 probeg bo'pti. Ozgina sovuqda tabloyimiz ozgina sovuqda shuna bo'lib qoldi. 102 000 probeg bo'lgan mana. Hop. Pulklari bor-a? Yo'q, pulklari yo'q. Hop. 15 ak. 102 000. Temir metan. Tapaskamiz, balon kuli chidam krat. Suyaklarni ko'rsatamiz mana. Yaxshi. Mana. Bo'shashamiz deb. Nech pul so'rayapsiz aka? 6800. Ozgina kam bor. 6.5 ming yo'l qilib beramizmi? Yo'q, 6.5 ming atrofida bo'lsin. 6.5 minglar atrofida gaplashaveramiz, ha? Generalni bo'laveradi? Bo'ladi. Bo'ladi. Variantlari qanaqa? Variantlari puli yetmasa, 60% puli bo'lsa, chipcha yo'l qo'yib beramiz, bir oy bo'yi. Yarimdan oshiqroq puli bo'lsa, qilib beraveramiz variantga. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 93lik. 93lik. 443-77-72. 443-77-72. Salomat bo'ling. Qadrdonlar, biz kraskasi toza Nexi 2lardan ko'rsatamiz. Mana navbatdagi Nexi 2miz 2013-yilda ishlab chiqarilgan mana Sons gibrid. Mana gazlarimiz bor. Mana. Bez konditsioner, Delcor akkumulyator. Kraskasi toza. Hop. Mana balonlarimiz yaxshi holatda. Mana salonimiz holatda. Audio sistema. Sidinglar. Sasan 5203 km bo'pti mana. 85200 km yürüttü. Demir metan. Zabaske yangi holatda ekan. Balon kulich damprat bor. Suyaklarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi mashinamiz. Nech pul so'rayapsiz, tog'a? 6.5 ming tushib beramiz. 6.5 ming tushib beramiz-a? 6 yo'l qilib beramizmi? Yo'q. Naq sanaganga? 6 ga bermadingiz. Ozgina qo'shsa beramiz-a 6 ga. Xo'p, generalni bo'laveradim. General bo'laveradi. Variantlari qanaqa, tog'a? Yo'q, naq bo'laveradi. Faqat naqga. Xo'p, telefon nomer qoldiramiz. 99lik 107 77 74 09. Salomat bo'ling. Hurmatli obunachilar, biz Nexi 2lar ko'rsatishda davom etamiz. Mana navbatdagi Nexi 2miz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, 1.6 motor, gazlarimiz bor. Gidravlika bor, lyuks bez konditsioner. Mana motorimiz holatlari. Kraskasi qanaqa ekan?
Kraskası yok, maşette rihtofkası var. Ha, rihtofka var, kalan joylar toza. Toza. Mana, balonumuz holatlari yaxshi holatda. Adı sistemalar. Kenwood magnetofon. Acha qancha yurgan bu mashinamiz? 180 mingmi? 180 ming. 180 ming probeg bo'lgan. Xo'p. 180 ming yuribdi mana. Ana temir metan. Yili nechi ekan buni? 13. Mana. Nech pul narxi aytyapsiz aka bunga? 5700 deyapmiz. 5700? 5.5 ming yo'l qilib beramizmi? Na xaridorga? Yo'q. 5.5 ming atrofida. 5.5 teparoqda. 5.5 mingga ozgina qo'shsa beraveramiz. Xo'p, generalni bo'laveradimi? Bo'ladi. Generalni bo'laveradi. Xo'p. Variantlari qanaqa? Barteri? 3-4 ming puli bo'lsa qolganigacha variantdan qilib yuboraveramiz. 3-4 ming puli borlarga variant qilib beraveramiz. Telefon nomer qoldiramiz. 90 lik 145 2370 2370 salomat bo'ling. Qadirdonlar, biz Nexi 2 lardan ko'rsatamiz. 2008 yilda ishlab chiqarilgan mana Nexi 2 mis. Hozir holatlarni sizlarga ko'rsatamiz. Hop. 1.5 motor. Adashmasam, 1.5 motor. Mana. Gazlari bor. Hop. Konditsioner. Gidravlika bor. Mana motorimiz holati. 2008 yili. Hop, kraskasini chaqa-chaqa petnochalari bor, a? Hop. Mana. Balonlarimiz yaxshi holatda. Hop, mana ichkarilar. Mana. Probegini ko'rsatib qo'yamiz. 403 ming probeg bo'libdi mana. 403 ming probeg. Mana temir metan. Zapaskalari bor. Ko'ylakni ham ko'rsatib qo'yamiz. Ozgina zanglabdi mana. Tur 103 ming probeg dedik. Mana. Nima bu? Nech pul so'rayapsiz, tog'a? 4800. 4800? Shu beramiz. Naq sanagan odamga, naq sanagan odamga 4.5 ming yo'l qilib beramiz. Kelishamiz, kelishamiz. Telefon qilsa kelishaveramiz, a? 4.5 ming atrofida. Kelishamiz. Generalni bo'laveradimi, tog'a? Generalni yo'q, o'tkizadi. Faqat nomingizni o'tkizib oladi. Variantlari qanaqa? Variantlari naq. Faqat naqki. Naqki. Variant yo'q. Deparatda bo'lsa variant kelishamiz. Hop. Telefon nomer qoldiramiz, tog'a. 90 lik. 90 lik. 971. 971. 0140. 0140. Salomat bo'ling. Andijon mashina bozoridan Nexi 2 ko'rsatishda davom etamiz mana. Navbatdagi Nexi 2-miz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Hop, 1.6 motor. Gazlarimiz bor. Gidravlika, lyuks bez konditsioner. Atlantan akkumulyator mana. Mana u Captiva'ni qo'yilgan to'lalar balon shu edi. Manchimchasi qo'yilmasa kerak. Hop, hop. Kraskasi qanaqa aka? Kraska petnosi bor xolos. 15. Nechta joyda? Bitta joyda. Bitta joyda petnosi bor. Hop. Balonlar ham
Balolla yangi ekan. Hech bir suri yapsa ekan bu. Yetti deyapman chiqsa. Mana sidinalarimiz. Mana salonimiz holatlar. Yaxshi holatda qadirdonlar, mana barlari bor. Mana ko'rsatib qo'yamiz. Qaraygina. Antiradar video 115000. 115000 probeg bo'pti. Antiradar, video registrator, mejigar pultlari, 903 pultlari. 903 pultlar bo'lgan. Polni shunga bo'lgan mashinamiz. Qadirdonlar. Ana yerdan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana salonimizni. Mana. Temir puli bor ekan, kredit ham bor, tayyor. 4000 pullarga mana kredit ham bor ekan. Hop, zapaska balon kluch bor. Tuyaklarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Tuyaklarni ko'rsatamiz. Taglarni. Yo, men nima qilib yorganman? Ha, ko'rarin odam bo'lsa ochib ham beraveraman. Ochib ko'rsatib beraveramiz. Yopishtirilgan ekan bu. Bir qo'l beradi. Mana narxini qancha dedik aka? 7000 dan tushib beramiz. Xo'p. Mana mashinamiz holati. Generalni bo'laveradimi? Generalni bo'laveradi. Variant qanaqa? 4000 bersa qolgani bank bor. 4000 pul bersa qolganlarni banki bor o'zini. O'zini banki bor-a? 30 million olganmiz. 2 yilga olingan. Bo'lib bo'lib to'lab beraveradi. Xo'p. Xolasa, pul pastiga yozib yuboring. Telefon nomer qoldiramiz. 93lik. 782. 782. 91 90. 91 90. Do'stlar, biz ketma-ket Nexi 2 lar ko'rsatishda davom etamiz. Andijon mashina bozoridan mana navbatdagi Nexi 2 imiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan mana. Xo'p, Sons gibrid gazlarimiz bor. Gidravlika. Lyuks bez konditsioner. Hop. Aka, traskasini petnosi bor dedikmi? Mana. Balonlarimiz holati yaxshi. Qancha yurdaki? 136000 probeg bo'pti mana. Mana salonlarimiz holati. Mana. Hop. Petnolari bor dedik. İkkita joyda petnosi bor. İkkita joyda petnosi bor. Hop. Mana orqalarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana zapaska, balon kluch, damkrat bor. Mana. Mana. Hop. Mana temir metan bor. Darvozani ko'rsatamiz. Narxini qancha deyapmiz aka? 6000. Tushib beramiz 6000 dan. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Variantlari qanaqa? Barterlari? Barter qila olamiz. Variantga berilmaydi. Variant yo'q. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 99. 99lik. 607. 4230. Salomat. Andijon mashina bozoridan mana Nexi 2 lar ko'rsatishda davom etamiz. Siz ko'rib turgan mana Nexi 2 imiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, 1.6 motor. Gazlarimiz bor. Gidravlika, lyuks bez konditsioner. Mana. Bekam 2009. Traskasi qanaqa ekan? 30% traskasi bor. Mana balonlarimiz o'rtacha holatda. Mana ichkarilar 322000 probeg bo'pti mana. Ichkarilar ozgina qorong'iroq ekan. Ko'rsatamiz mana. Barlari bor. Mana
zapaskalari bor. Ko'ylakni ko'rsatib qo'yamiz mana. Mana. Hech pul narxi aytyapti zaki. 4000 tushib beramiz, ha? 4000 ozgina tushib berishar ekan mana. Zorona ko'rsatib qo'yamiz. Hop. Generalni bo'laveradimi? Generalni bo'laveradim. Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Variant parterlari qanaqa bormi? Variant bankga bersa bo'lishi. Qancha puli borlarga bank qilib beramiz? Oldindan qancha beradi? Oldindan beraveradi shu bankga. 1.5000 2000 bersa ham bankga beraveramiz, ha? Xo'p. Telefon nomeri qoldiramiz. Telefon nomerimiz 33lik kodi bilan 773 1717. Qadirdonlar, navbatdagi Nexia 2-miz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu krila bilan kapotda bor ekan. Qolgan joyi toza deyishdi. Mana motorlarni ko'rsatamiz. Mana bittamiz 2009. Hop. 1.6 motor. Gazlarimiz bor, gidravlika, bez konditsioner. Mana balonlarimiz holat, yaxshi holatda. Qancha yurdi aka mashinamiz? 432 000. 432 000 probeg bo'libdi. Hop, mana ichkarilarni ko'rsatib qo'yamiz. Ochiq, ochiq. Ana temir metan. Zapaskalari bor mana. Narxi nech pul deyapmiz aka? 4800 jam bor. Hop, 4.5 dan yo'l qilib beramizmi? Naq olaman deganlarga? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Telefon qilsa, generalni bo'laveradim. Haliga nomiga o'tkazib olaveradim. Variant barterlari qanaqa? Varianti yo'q. Varianti yo'q, naqdga. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik. 438. 0548. 0548. Salomat bo'ling. Qadirdonlar, mana talablarga binoan Nexia 1-lardan ko'rsatamiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan dedik aka. Yili 98. Xo'p. Tashoraymiz. Mana. Sonstrambler. Rastoy variantda ekan. Gazlarimiz bor. Mana motorimiz holatlari. Xo'p. Kraskasini polni sepilgan dedik. Kraskasi polni sepilgan ekan. Xo'p, mana. Balonlarimiz oxirlab qolibdi-da. Hop. Mana ichkarilar. Hop. Mana qadirdonlar. Zapaskalari bor. Mana gaz balon. Metan. Zorona tortib qo'yamiz. Narxini qancha deyapmiz aka? 2000 dollar. 2000. 2000 ni ozgina tushib beramizmi? Kelishamiz. Telefon qilsa kelishaveramiz, ha? Kelishaveramiz. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Variant barterlari bormi? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik 564 57 58. 564 57 58. Salomat bo'ling. Do'stlar, biz Nexia 1-lar ko'rsatishda davom etamiz. Navbatdagi Nexia 1-imiz mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana birkamiz 2007. Hop. 1.5 motor. Mana gazlarimiz bor. Gidravlika, bez konditsioner. Mana motorimiz sog'lom. Kraskalari qanaqa aka? Родной краска.
Kraskasi rodnoy. Mashinamiz kaltagi hech qanaqa udari yo'q. Butun kiri. Xo'p. Mana balonlarimiz yaxshi holatda. Mana bu sistemalar. Salatlar. Probegimiz 333 min probeg bo'pti. 333 min yuribdi. Shunga qilingan. Shunga qilingan-a polni? Polni. Polni shunga qilingan ekan mashinamiz mana. Mana metan, temir. Zapaskalarimiz, damkrat, balon kluch bor, mana. Zashita qilib qo'ygan mashinaga. Mana. Mashinamiz qolar. Narxini, narxini qancha deyapmiz aka? 5200 kam bor. Naqsanaganga 5 tan yo'l qilib beramiz, ha? 5 tan tushib beramiz ozgina. Xo'p. Generalni bo'laveradim. Generalni bo'laveradi. Variantlari qanaqa? Barterlari? Yoji bo'lsa naqd pulga. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 99lik 430 6035. Salomat. Do'stlar, biz Nexia'lar ko'rsatishda davom etamiz mana. Navbatdagi Nexia bir avtomobilimiz 96-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi polni asfaltlash polni sepilgan ekan. Mana. Kraskas üstüge polni sepilgan, hop. Son stramlyor. Gazlarimiz bor. Gidravlika bez konditsioner. Mana. Mana balonlarimiz yaxshi holatda. Ichkariga ko'rsatib beramiz. Salonlarimiz yaxshi holatda qadrdonlar. Mana metanimiz temir. Mana zapaska damkratlar bor. Yo'llarni ham ko'rsatamiz mana. Nech pul narxi aytyapsiz aka? 3700 narxi aytyapsiz. 3700 tushib beramiz. Hop. 3.5 lardan ham ozgina tushib beramizmi? Narxni beraveramiz. Ha, 3.5 ming bo'lishi demak-a. 3.5 ming bo'lishi ekan mana. Hop. Generalni bo'laveradi. Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Xo'p. Variantlari qanaqa? Bormi variantlar? Variant yo'q. Naqdga. Telefon nomer qoldiramiz. 99lik 835 8296. Salomat bo'ling. Nexia 1 so'raganlar uchun Andijon mashina bozoridan Nexia 1lardan ko'rsatamiz mana. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana. Nexia 1 avtomobilimiz. Hop. Son stramblyor. Gazlarimiz bor. Mana konditsioner, gidravlika bor. Hop. Mana motorimiz holatlari. Qadrdonlar. Hop. Kraskasini qanaqa dedik? Kraskasi mana shu tepada bor. Furani eshigi ochilib ketgan jitcha. Ha. Ashaga strashni kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Mana shu yerda bor. Qolgan joyi toza. Hop. Mana balonimiz holatlari yaxshi holatda. Ichkarilar. Probegimiz 511 ming probeg bo'pti. Mana. Bizda qaror.
Mana temir metan. Zapaskalarimiz ham yaxshi holatda. Suyuklarni ko'rsatib qo'yamiz mana. Yaxshi. Ana. Nech pul etyapmiz narx bunga? 5.5 ming deyapti aka so'rayapsizlar. 5.5 ming. Shu beramiz. Beshtani ozgina yo'l qilib beramizmi? Naqa olaman degan odamlar? 5 ming atrofida. 5 ming atrofida mana gaplashaveramiz ekan, qadrdonlar. Hop, generalni bo'laveradim. Generalni bo'laveradi. Variantlari qanaqa? Barterlari? Varianti yo'q. Naqdga. Hop. Telefon nomerini qoldiramiz. 93lik 256 00 72 salomat. Nexia 1 so'raganlar uchun biz Nexia 1lardan ko'rsatamiz. Mana 2002 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilimiz. Mana. Sonst Rambler. Hop, gazlarimiz bor. Gidravlika. Lyuks, bez konditsioner. Mana motorimiz holatlari. Hop. Kraskasini mana shu kapotda, keyin shopir eshigida bor dedik. Qolgan joylari yaxshi. Hop. Mana balonlarning holati. O'rtacha holatda. Hop, mana magnitofonlar. Pioner magnitofon. Hop, probegimiz 856 ming probegi bo'pti mana. Salonlar holati. Mana temir metan. Hop, zapaskalarimiz bor. Mana. Zapaskamiz bor, joyida turibdi. Mashinam suyaklari ham yaxshi. Mashinamiz holati, qadrdonlar. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz aka? 4000 kamroq. 4000? Shu beramizmi? 4000 dan. Savdo qilishdimi, nech pul qilishdi? 3.5. 3.5 ming qilishdi, bermadingiz. 3.5 ga qo'shsa berib yuboramizmi? Ozgina qo'shsa? Beramiz, ha? Generalni bo'laveradim. Bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Xo'p. Variantlari bormi? Bor. Qancha puli borga, qancha muddatga? Kelishaveramiz holiga. Telefon qilsa, pulga qarab kelishamiz, ha. Bular 2000 puli borlarga ham qilib beraveramizmi? Beraveramiz. 2000 puli borlarga mana qilib berishaverar ekan variantga Nexia 1imizni. Hop. Telefon nomerini qoldiramiz. 94 560 94lik 560 0282 0282 salomat.